Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Yana yangi partiya vodiy дробилка larimiz yetib keldi. Xudo xohlasa, man sizlarga chiroyli yana bir обзор qilib beramiz, inshaalloh. Mana bu yangi kelgan partiyamiz, xudo xohlasa, erta bilan kirib oldik. 130 ta kelgan, inshaalloh. Ya'ni дробилка lardan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Iniko do'konimiz, marhamat. Bizga 6,5 kilovatlik, aka, ko'rsatib o'tganimdek, маховик lik. Маховик degani mana qalin list hisoblanadida, mana ko'radigan bo'lsangiz, chunki detal nimasini diametrini topmaydi, faqatgina 6,5 kilovat motor, 3,5 ming оборот. Bu motorlar, akajon, bunday narsa, mijozlarni tushuntirib o'taman, past tokka qiynaladi. И 4 kilovatligimiz kelgan. 4 kilovatligimiz esa mana bir qator 20 ta pichoqlik bo'ladi. 4 kilovat, 3000 оборот, avtomat tokni ko'rsatadigan datchiklari bor. Bunisi Rubin motor esa 6,5 kilovatlik, 3,5 ming оборот lik bo'ladi. Bunimizni narxi 2 million 900 ming so'm, bunisini 4 kilovatlik narxi 2 million 700 ming so'mdan qilib beryapmiz. Доставка lari ham bor, xudo xohlasa. Pichoqlari ham shu ko'rsatganimizdek original pichoqlar bilan jihozlangan. Rahmat, ko'rsatib o'tamiz. Маховик ligimiz 26 ta pichoq bilan jihozlangan bo'ladi вообще. Bunimiz esa 20 ta, 4 kilovatligimiz, chunki motor katta bo'lganga esa o'shanga esa pichoq qo'yiladi. Tokingiz 220 dan past bo'lmaydigan bo'lsa, stabilizatoringiz bo'lsa agar, 6,5 maslahat beraman. Tokingiz past bo'lsa, shu 4 kilovatlik motor, 20 ta pichoqli ham shu bemalol shuni ishini qilib bera oladi. Bo'lsa xalqimiz bo'lsin, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Bizda mana ko'k цвет idan, sariq цвет lardan kelgan. Dumaloq uncha talab bo'lmayapti, shuning uchun dumaloq bortli qilib olib kirittirmadik. Mijozlar talabiga nima qilib, inobatga olib, xudo xohlasa. Keyin mana bunaqa makka isitgichlarimiz ham bor mijozlarimiz uchun. Mana bunisi narxi 2 million 500 ming so'mdan. Bunisi narxi 3,5 million so'mdan, kattasi. Bu soatiga 5 tonnalik, bunisi 3 tonnalik, shunaqa ekan. Keyin mana bunaqa lentalik дробилка larimiz kelgan. Narxi 4 million 200 dan qilib beramiz. Olti pichoqlik original дробилка lar, bu Xitoyniki bo'ladi bular. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Универсальный sariq, qizil universal дробилка larimiz 3,5 million so'mdan. Marhamat, vodiy дробилка larimiz original, sifat качество si zo'r дробилка larimiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati, Denov shahrida joylashgan. Motokultivatorlar, benzin, солярка lik xohlagan turlaringizdan kerak bo'lsa, bemalol bizni filiallarimizga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Yangi partiyalarimiz keldi, xudo xohlasa. Bo'lsa xalqimiz uchun, inshaalloh, mana qo'ldan kelgancha chiroyli обзор lardan qilib beramiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyat, Denov shahrida joylashgan, Sharshara shashlikxonasi yoniga. Xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'p, 130 ta, 126 ta kelgan bu partiyamiz, inshaalloh. Yarmini bu yoqqa, yarmini omborimizga tushirib oldik. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Cheklanmagan miqdor o'rtada uzilib qoldida, mijozlarimiz qachon keladi deb kutib qolishdi. Bemalol aloqaga chiqarasizlar.